رب جملنا بعلم واهدنا دنيا ودين. Assalomu alaykum. Birodarlarim, shayton bizni bezovta qilishdan charchamaydi. Aslo. Hattoki tushlarimizda ham. Shaytonning hiylalari. 2-chi qism. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilarki, 3 xil tush bordir. Birinchisi Allohdandir. Go'zal bir tushdir va unda foyda bordir. Ikkinchisi esa o'z nafslarimizdandir. Umumiy bir tushdir, foydali ham emas, zararli ham. Bu tushlar qilganlarimiz va bizni ko'p o'ylantirgan narsalar bilan aloqador. Uchinchisi shaytoniy tushlardir. Bu shaytondandir. Hech bir foydasi bo'lmagan tushdir. Bizga faqat azob va zarar beradi. Qo'rqinchli bir tushdir. Bilarmidingiz, ilk zamonlarda sahobalar ham bunday tush muammosiga uchraganlar. Abu Salama, Alloh ulardan rozi bo'lsin, aytadilarki, shu qadar yomon tushlar ko'rardimki, bu tushlar meni xastalanish darajasigacha keltirdi. Abu Qatoda radhiyallohu anhu buni eshitib aytadiki, men ham u qadar yomon tushlar ko'rardimki, kunimni xarob etardi. Bular fojialar, falokatlar, hatto yaqinlarimiz bilan bog'liq yolg'on yanglish tuhmat va shubhalar o'ylashimizga sabab bo'lgan tushlardir. Shaytoniy bu tushlar shu qadar yomon bo'lishi mumkinki, u tushning ichida baqirib qichqirishni istaymiz. Ammo qila olmaymiz. Xuddi bir narsa bizga monelik qilayotgandek. Bularning hammasi shaytondandir. Va uyg'onganimizdan keyin ham shaytonning bizga bo'lgan xiylasi tugamagan bo'ladi. Shayton ko'rgan narsalarimizdan u qadar qo'rqishimizni istaydiki, bu haqda boshqalarga ham gapirib, ularni ham xavotirga qo'yishimizni xohlaydi. Shu yo'sinda xavotir zanjiri kattagandan kattaysin. Bularning hammasi shaytonning xiylalaridir. Ammo yo'q, biz shaytonning xiylasiga aldanmaymiz, inshaalloh. Birodarlarim, biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam tomonidan 4 narsa, bizga o'rgatilgan shu 4 narsani qilishimiz kerak. Sollallohu alayhi va sallam deyishni unutmang. Birinchisi, agar uyqudan yomon tush ko'rib uyg'onsak, tushning yomonligidan va shaytonning yomonligidan Allohga sig'inishimiz kerak. Mana shu ikkalasidan. Ikkinchi qilishimiz kerak bo'lgani esa, chap tarafimizga 3 marotaba azgina namlangan bir shaklda uxlamoq. Bu shaytonning vasvasalarini uzoqlashtirishga yordam beradi. Uchinchisi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilarki, yomon, foydasiz tushlarimizni hech kimga aytmasligimiz kerak. Va aytdilarki, u tush senga zarar bera olmaydi. Shuning uchun tushlaringiz haqida xavotirga tushmang. Uni buni axtarishga, ta'birchilar surishtirishga urinmang. Yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam tushlarni aytmang dedi. Bir tush bizga zarar bera olmaydi, inshaalloh. Va so'nggi 4-tinchisi. Albatta, uxlamasimizdan oldin qalbimizning tub-tubidan Oyatul Kursiyni, Qur'ondagi 2-chi suraning 255-chi oyatini o'qishimiz kerak. Inshaalloh, bu bizni shaytondan himoya qiladi va tun bo'yi bezovta qilmang degandek holat bo'ladi. Alloh uyqingizni barakotli qilsin. Boshqalarning ham foyda olishi uchun bu videoni ulashishni unutmang. Assalomu alaykum.